İçki işler organları faaliyetinin asosiy yo'nalishlaridan biri bu jamoat tartibini saqlash ve fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hisoblanadi. Ayniqsa ommaviy tadbirlar o'tkazilayotgan joylarda hamda tartibsizliklar ve favqulodda vaziyatlar yuzaga kelgan holatlarda jamoat tartibini saqlashda otliq guruh a'zolarining o'rni ve ahamiyati muhim hisoblanadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi tarkibidagi otliq guruh xodimlari katta serjant Bekzodbek Abdujalilov komandirligida el yurt tinchligi yo'lida sidqidildan xizmat qilib kelmoqdalar. Otliq guruh rahbari Bekzodbek Abdujalilov 1986-yilda Buloqboshi tumanida tug'ilgan. İçki işler tizimidagi mehnat faoliyatini 2008-yildan boshlagan katta serjant mana 5 yildirki 10 nafardan iborat otliq guruhga boshchilik qilib kelmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyonida otliq guruhi xizmat tashkil etilgan bo'lib, bu yerda 12 bosh xizmat otlari mavjud. Ularga 10 nafar xodim xizmat olib bormoqdamiz. 1 nafar guruh komandiri, 1 nafar veterinar fisher xizmat olib boramiz. Xizmatga chiqishdan oldin ertalab yo'riqnomada xizmat otlarini ko'rikdan o'tkazamiz. Ya'ni veterinar fisher uni sog'ligi, xizmatga yaroqliligi, chunki har bitta otda o'zining xarakteri bor. Shu kunga o'ziga xizmatga u yaroqlimi, yaroqsizmi? Shuni o'rgangan holatda xodim bilan birgalikda kerakli yo'riqnoma ko'rsatmalarini berib, Andijon viloyatidagi joylashgan bog'larda, tadbirlarda, ochiq maydonlarda fuqarolar gavjum bo'ladigan joylarga xizmatga yo'nalishga chiqaramiz ular. Kunlik xizmat joylarida otliq xizmatining asosiy vazifalari jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, ko'ngilsiz favqulodda bo'ladigan holatlarni oldini olish. Xizmat mobaynida boshqa soha vakillari bilan ham turli xil tadbirlarda o'zaro hamkorlikda xizmat olib boramiz. Xizmatga chiqishdan oldin ularga qo'yilgan birinchi o'rinda talab fuqarolar bilan xush muomalada bo'lishlik, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha kerakli yo'riqnomalar berib, xizmatga yo'naltiramiz ular. Otlarni xizmatga shay holatda saqlashning asosiy sirlaridan biri bu ko'p jihatdan ularga mehr berib parvarishlashda deydi qahramonimiz. Shuningdek, xodim ot minib yurish ko'nikmalarini takomillashtirib, doimo mashg'ulotlarda faol bo'lishi zarur. Bu esa patrul post xizmati otliq guruhi xodimlarining jamoat joylari, tadbirlar davomida boshqa tuzilmalar bilan hamkorlikda tartibli harakat qilishlarida dasturiy amal bo'lib xizmat qiladi. Buni dildan his qilgan xodimlar doimo mashg'ulotlarga mas'uliyat bilan yondashadilar. Hozirda patrul post xizmati otliq guruhi xodimlari Milliy gvardiya Andijon viloyati chavandozlar maktabi mutaxassislari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Xodimlar ushbu maktabda kelgusida mamlakatimiz va xorijiy davlatlarda o'tkaziladigan musobaqalarda munosib ishtirok etishni maqsad qilgan holda chavandozlik sirlarini ham o'zlashtirmoqdalar. Aytish joizki, xizmatni samarali tashkil etishda ularning o'rni beqiyos. Shu bois guruh xodimlari otlarning yeb-ichishi va salomatligiga alohida e'tibor qaratadilar. Bu borada veterinar felcher Ma'mirjon Hasanov hamkasblariga sohadagi tajribasi va maslahatlari bilan bevosita yordam ko'rsatib kelmoqda. Bizda asosan xizmat otlarini xizmatga chiqishi mobaynida ulardagi aniqlangan kamchiliklar, kasalliklarni bartaraf etish bo'yicha keng ko'lamli ishlarni veterinar profilaktik tadbirlarni amalga oshirish bilan shug'ullanamiz. Bizda hozirda 12 bosh xizmat otlari mavjud bo'lib, ulardan 5 nafari Budinovskiy zotiga mansub, qolgan 7 nafari mahalliy zotga mansub. Bu xizmat otlarini kunlik xizmatga chiqarishda 4 nafardan 2 nafardan qilib naryadlar ajratamiz. Ularga har bir xizmat otlarimizga biriktirilgan xodimlar bor. Bu xodimlar o'z vaqtida bu xizmat otlarini parvarish qilish, ularni tarbiyalash ishlarini amalga oshirishadi. Xizmat otlari asosan yo'nalishlarga bo'linayotganda yoki taqsimot asosida taqsimlanayotganda xizmat otlarining sog'ligini e'tiborga olish, ularni necha sohada xizmat qilishi, ularni o'z vaqtida yem, hashaklari, suvlari, sug'orilishdan tashqari boshqa parvarish qilish yo'nalishlariga e'tibor beramiz, e'tibor qaratamiz. Veterinar ko'rikda aniqlangan kamchiliklar topilgan xizmat otlari xizmatga chiqmaydi. Bundan tashqari biz ularga alohida ko'riklar tashkil qilamizda, bular bilan alohida yondashiladi.
Şundan sonra hizmet otlarını yana aylık, yıllık şartnamalar asosida veterinariya boshqarmalari bilan şartnamalar asosida hizmet otlarını sağlığını ta'minlashda hamkorlik qilamiz. Bu hamkorlikning asosiy maqsadi shu xizmat otlarini doimo xizmatga shay va sog'lomligini ta'minlash. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari bugun ham tungi xizmatga shaylanmoqda. Jarayonda boshqarma mas'ullari xodimlarni saf ko'rigidan o'tkazib, xizmat davomida fuqarolar bilan muomalada bo'lish, har bir jihatga ziyraklik bilan e'tibor qaratish, muhim qarorlarni qabul qilishning talab va shartlari xususida atroflicha tushunchalar berib o'tdilar. Shundan so'ng barcha xizmat bo'linmalari qatorida otliq guruh a'zolari ham o'zlariga biriktirilgan hudud sari odimladilar. Katta serjant Bekzodbek Abdujalilov tungi xizmatni o'tayotgan otliq guruh xodimlari bilan doimo aloqada. Hududlarda xizmat nazoratini olib borib, safdoshlariga omad tilab qaytishni hech ham kamda qilmaydi. Biz ham barcha posbonlarga yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lidagi xizmatlarida omad tilaymiz.